Assalomu alaykum do'stlar. Maniac Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan yana bir saytni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchimiz do'stlar. Videoni boshida aytib o'taman akalar, iltimos sizlardan zinhor va zinhor bu saytga cho'ntagingizdan pul qo'yadigan bo'lmaydi. Bu saytda biz bonus tarikasida pul beradi. O'zi $15 o'sha bonus orqali ishlashga harakat qilamiz. Hozir hammasini tushuntirib o'taman. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Ya'ni mana bu joyda mana nachat zarabatovat tugmasi bor. Ustiga bosamiz va birinchi yo'lakka elektron pochta manzili, ikkinchi yo'lakka parol yozamiz do'stlar. Saytdan foydalanishimiz uchun 3-chi yo'lakka yuqoridagi parolni takroran yozib, captchani terib, registratsiya tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tamiz. E'tibor beringlar, bizga berilgan bonus mana o'z ishini boshladi. Mana pastda yig'ilishni boshladi, mana ko'ryapsizlar. $15. Mana asta-sekinlik bilan o'zining ishini boshladi. Kanak qilib bu saytda ko'proq pul ishlash mumkin. Akalar qaranglar. Saytga biz agar o'z referralni silkamiz orqali, mana bu silka orqali ko'proq odamlarni taklif qiladigan bo'lsak, har birta taklif qilgan odamimiz uchun $11 bonus beradi. $11. Bu $11 mana bu joyga tushadi, mana bu joyga. Va o'sha puldan tushgan foydani biz yechib ola olamiz, do'stlar. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni odam taklif qilganimiz uchun berilgan bonusni to'g'ridan-to'g'ri chiqarib olib bo'lmaydi. Uni ishga qo'yiladi, o'zi avtomatik tarzda mana bu joyga tushadi va bizga pul ishlab berib turadi. Shunaqa, do'stlar. Asosiy daromad odam taklif qilib ishlashdi. Keyin bu yerda turli zadaniyalar ham mavjud. Mana ko'ryapsizlar. Investirovat v zadaniya $70. Ya'ni $70 saytga qo'yish. $30 qo'yish. Bonus bizga beriladigan bonus mana 70 sent beradi. Agar $70 saytga qo'yiladigan bo'lsa, 70 sent bir kunda ishlab beradi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun akalar o'zi вообще pul qo'yishni o'ylamanglar saytga, chunki bu sayt qachongacha qanaqa ishlashini hech kim bilmaydi. Shu esingizdan chiqmasin. Keyin bu yerda mana mushni sayt deb qo'yibdi, выполнить bosiladi. Mana ko'ryapsizlar. Bu yerda zadaniya bajarib ham ishlash mumkin, mana yozib qo'yibdi. Zaregistrirovatsiya bit aktivnim uchastnikom proyekti po zelaniyu, mana ko'ryapsizlar. Nachat выполнение tugmasini bosib, bunaqa zadaniyalarni bajarsa bo'ladi. Ya'ni odamlarni o'zi bergan zadaniyalar, ro'yxatdan o'tganinglar uchun pul berarkan, mana ko'ryapsizlar. 2 sent beradi, mana bunda yana 2 sent, podpiska na gruppu VK 1 sent berarkan bunda. Bu yerdagi ishlagan pulingiz to'g'ridan-to'g'ri rasyotniy shot, mana asosiy balansingizga tushadi. Asosiy balansga tushgan pulni mana shu joyda vivesti tugmasi orqali chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu bonusdan ishlangan pul esa mana ko'ryapsizlar, mana mana bu yig'ilayotgan pulni mana shu joyda mana snap prebble degan tugma bor. Ustiga bir marta bosasizlar va mana yuqoriga qaraysizlar, mana shu asosiy balansimizga tushadi. Shunaqa, do'stlar. To'g'ridan-to'g'ri mana shu joyda yig'ib, vivesti tugmasini bosib, chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa 30 sentni tashkil etadi, do'stlar, saytda. Shunaqa. Sayt yangi ish boshladi. Bunaqa saytlar oldin ham juda ham ko'p ochilgandi, lekin men ulgurmagandim u saytlarga. Bu yangi ochildi. Shuning uchun akalar, ro'yxatdan o'tinglar, ro'yxatdan o'tamiz va sarmoyasiz ishlaymiz. Hech qachon bu saytga pul qo'ymanglar. Bu pul qo'yadigan sayt emas, o'zi вообще. Shu esingizdan chiqmasin. Sarmoyasiz, iloji boricha odam taklif qilinglar, ko'proq zadaniyalarni bajarish uchun albatta. Shunaqa. Keyin yana nima? Ishlagan pulingizni vivesti bo'limidan to'g'ridan-to'g'ri PR kashlogingizga chiqarib olsanglar bo'ladi, do'stlar.
çıkarıp alış boyayı etkenim deyik 30 centini təşkil etdi dostlar. Site yenge ve aynı dönemde hazırda 100 voice doluydu. Doğalış elbette bu site'dan pul çıkarış doğrusu da ham video rolik buladı kanalımızda. Kanalımızda uzaklaşmayla doğalışı tez orada video rolik pul çıkarış doğrusu da video rolikler ham çıkadı. Zadanya bölümü de bana türlü zadanyalar var. Bulanı işlep, bulanı bacarıp işleşiyle mümkün bana. Etibar verilir bana şuna kalan. Lekin yukarıda pul koyuş gerek, mana 10 dolar koyuş gerek, 30 dolar koyuş gerek, 70 cent koyuş gerek. Bu ne kadar deneyelim, öyle yapam oturmayla gelip. Hiç kaçın, vapşi. Çünkü bu hafli. Çünkü tekten pul koymayız, sermayesiz işleşke hareket kalamız. Şu akala, site manzili videosu da buladı. Kireyle, ruhatta oteyle ve sermayesiz pul işleşke başlayalım. Şu bugünkü hazırki kısaca roligimiz mana shundan iborat edi. Proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat.